Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Ko'plab homilador ayollar ovqatdan so'ng yoki uyqudan oldin jig'ildoq qaynashi kabi noxush holatlar bilan aziyat chekishadi. Bunga sabab homiladorlik gormonlaridir. Ayniqsa, progesteron gormoni oshishi natijasida homilador ayolning hazm qilish tizimi kuchsizlanadi. Oshqozon mushaklari bo'shashadi, shunda ovqatning hazm bo'lish davri cho'ziladi. Natijada ovqat hazm bo'lguniga qadar jig'ildoq qaynashi kabi hissiyot kuzatiladi. Homiladorlik davomida bachadon kattalashgani sari oshqozonni bosadi va jig'ildoq qaynashi hissi yanada ortishi mumkin. Homiladorlikda paydo bo'lgan jig'ildoq qaynashi tuqqandan so'ng o'z-o'zidan o'tib ketadi. Buning hech qanday salbiy tomoni mavjud emas. Jig'ildoq qaynashi hissini kamaytirish maqsadida dori vositalarini qo'llashga shoshilmang. Buni o'rniga quyidagi maslahatlardan foydalanib ko'ring. Tez-tez va oz-ozdan ovqatlaning. Shu yo'l bilan siz oshqozonga tushadigan og'irlikni kamaytirasiz. Ovqat yegandan so'ng kamida 30 daqiqa davomida yotmasdan o'tirgan holatda bo'ling. Shunda ovqat tezroq oshqozonga tushadi va jig'ildoq qaynashini hissi kuzatilmaydi. O'ng biqiningizda yoting. Bu yo'l bilan oshqozondagi ovqatni tezroq hazm bo'lishiga yordam berasiz. Va 3-chi trimestrda jig'ildoq qaynashi hissini ko'paytirish uchun ko'p ayollarga emaklash yordam beradi. Bu holatda bachadon oshqozonga bosim keltirmaydi va oshqozondagi yegulik tezroq ichaklarga tushadi. Xom qizil sabzi va bodom ko'pchilikka jig'ildoq qaynashi hissini kamaytirishga yordam beradi. Aynan qaysi mahsulotlar sizda jig'ildoq qaynatishini bilib oling. Ularni yemaslikka harakat qiling. Masalan, achchiq va qattiq qovurilgan ovqat jig'ildoq qaynashini kuchaytiradi. Yog'lik mahsulotlardan voz keching. Birinchidan, bu ortiqcha vazn kelib chiqishiga sababchi bo'ladi. Ikkinchidan, yog'liq yeguliklar juda sekin hazm bo'ladi. Ovqatlanishdan oldin sut, yog'sizlangan qaymoq yoki yengil muzqaymoqdan 2-3 qoshiq yeb olishingiz mumkin. Ular oshqozon devorlarini qoplab, jig'ildoq qaynashi hissini yumshatib beradi. Ovqatlanish jarayonida ko'p suyuqlik ichmaslikka harakat qiling.